Serenani mabodo zapal bo'lib tushib qolsangiz ham, ana achinmaydigan versiyasidan bor aka. Nega unaqa deydigan bo'lsam, misol uchun ko'rsangiz bo'ladi. Nikkel karni, endi u yog'i baribir to'y sezon yaqin. Aka, mashinaga olib bitta qo'ysangiz, xudo xolasa ishlatasiz. Faqat yaxshi kunlarga xizmat qilsin, uni bo'lar bo'lmaski VU-ga chalaverish yo'q lekin o'sha sharti bilan sota olamiz. Amerikanskiy karni aka, ko'rvoqsiz bo'ladi. Nikkel sifati a'lo darajada. Xohlasangiz bitta karni, xohlasangiz ikkita karni. Mana ikkinchi karniga xohlasangiz. Bu yerda polni plata, milata, polni o'zini narsalari bor. Hammasini sizga ko'rsatib o'tamiz. Mana bloki, bloki ham katta, biraz o'zini pulti. O'ziga kerak bo'ladigan barcha ashqal-tashqallari. Bir dona karniligini, mana shu bir dona karniligini, mana shu platalar bilan oladigan bo'lsangiz $45. Agar siz, mana misol uchun ikkita karniligi menga ovoz yanada baland bo'lsin deydigan bo'lsangiz, ikkita karniligi bor, okey, mana ikkita karni bo'ladi komplektida, и mana bitta blok-bloklari bo'ladi. Buni narxini $75 qilib beramiz. 75 ga 45. Buni Serena ishqibozlari tanish bilishingiz bo'lsa, yuborib qo'ysangiz, xohlasalar olsinlar, o'zlari ustanovka qilib olsinlar. Xohlasalar kesalar chiroyli qilib ustanovka ham navodo qilib berishimiz mumkin.